Akalar, yaxshi o'tiribsizlarmi? Kamchilik yo'qmi? Kamchilik bor. 10 ming dollar olib kelib ber. Uzr, yaxshi o'tiringlar. Ha, yomon qilasan-da, o'rtoq. Shu haziling to'pkin boshingga yetmasa bo'ldi. Nimalar deyapsan? Bizga qaraveradimi, qizi? Hozir. Labbay. Ne bizdan xabar olmayaptilar, yaxshi qiz. Uzr, nima kamchilik akajon? O'sha gapda 10 ming dollar olib kelib ber. Uzr, yaxshi o'tiringlar. Bunaqa gaplar bor. Mana qilgan zakasi. Voy. Voy. Oh, haqiqiy ekan. Ko'rdingmi, mana foydasi buni. Voy, jekpot bo'ldi, o'rtoq. Gapirma, bugun ziyofatni kattasi bo'ladi. Bugun qizlarni hammasi bizaniki bo'ladi. Ketdi. To'g'rimi? Ha, aka, turdinglarmi? Ha, boradigan joylar bor edi. Mana bu shu yerdagilar. Qaravoring. Labbay xo'jayin. Mijozni buyurtmasini olib borib bering. Xo'jayin? Siz aytganini qiling.